Bu darsimizda matnlar bilan ishlashni ko'ramiz. Word dasturiga kiramiz. Yangi hujjat ocha olamiz. Endi qaranglar, bitta namuna ko'rsataman. Xuddi mana shunday qilib yasashimiz kerak biz ham. Buni mana shunday qilib sizlarga yasab ko'rsataman. Demak, biz o'zimiz uchun yasab olamiz. Bo'ldi mana. Endi ko'ramiz. Kurslar barcha kishi uchun mo'ljallangan video kurs. Bo'ldi. Endi buni yozamiz. O'zbekiston Respublikasi Sirdaryo viloyati Boyovut tumani onlayn kurslar tomonidan tavsiya etiladi. Tavsiya etiladi mana. Endi pastga yozamiz. Pastga 2023-yil. Endi shuni to'g'ri olamiz. Qaranglar, men ekranni kichik katta qilyapman. Buni qanday qilsak bo'ladi? Buni maytda masshtab bor. Masshtab orqali qilsalaring bo'ladi. Xohlaslaring Ctrl ni bosib, sichqonchani dumaloqchasini bosib o'ynasalaring ham katta kichkina bo'ladi. Yana bitta narsani o'rgatib ketay. Hozir yozuvimizni katta kichik qilyapmiz. Buni qanday qilamiz? Mana shu caps lockni bossak, caps lockni bir marta bossak katta bo'ladi. Bir marta bossak kichkina bo'ladi. Shiftni bosib turib yozsak katta yozadi. Shiftni qo'yib yuborsak kichkina yozib ketaveradi yana. Shunday ham qilsak bo'ladi. Endi buni kichiklaytirib olamiz. Xuddi mana shunga o'xshab yasaymiz. Enter bosamiz, maytga olib boramiz, Enterni bosamiz. Buni sal pastroqqa olib tushamiz. Enterni bosib pastroqqa olib tushdik. Endi yozuvni kattartiramiz. Mana buni kattartirib, kattaroq qilib o'rtaga olamiz. O'rtaga oldik. Bu yozuvimiz o'rtaga olindi. O'rtaga olindi. Endi 8-sinfda IT kurslarida ham sal kattaroq qilamiz. Ya'ni o'qiydiganga mos qilib IT kurslarimizni ham o'qishga mos qilib kattaroq qilib olamiz. Buni ham o'rtaga olamiz. Pastga tushamiz. Bu esa umumiy o'rta ta'lim maktablari uchun degan narsa. Sal pastroqqa tushamiz. Mana shu yerda bo'ladi. Xolasini nima qilib, buni ham o'rtaga olamiz. O'rtaga olindi. Endi esa buni ham pastga tushiramiz ekan. Bu pastda turadi. Pastga tushirib qo'ydik. Pastga tushirib, buni o'rtaga olamiz. O'rtaga olib qo'yamiz. Endi xuddi shunday qilib yasaymiz. Qaranglar, mana sal tepaga chiqarib qo'yaylik-da, mana sal pastga tushiraylik. Mana. Endi xuddi shunga o'xshab rang beramiz biz ham. Mana bu narsa o'rtaga olingani, mana bu o'rtaga olingani bilan bitta tomonga qarab qo'yilgan ekan. Buni qanday qilamiz? Mana biz ham o'rtaga oldik. Endi buni videoga kirib, linkiga bitishga qo'yib qo'yamiz. Glaniga qaytamiz. Mana shuni belgilab, biz ham o'rtaga olib qo'yamiz. O'rtaga olib, shu o'rtasi bo'lsa mana shu o'rtaga olib shunday qilib qo'ysak bo'ladi. Xuddi biz xohlagandek bo'ladi. Buni rangini o'zgartiramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana informatika degan so'zimiz qalinroq. Bitta qalinlik beramiz, bo'ldi. Mana buni bitta pastga tushirib qo'yaylik. Mana buni bitta pastga tushirdik. Bunga o'rta qilib qo'yamiz ekan.
Men buni orqaga qaytarib qo'yamiz lekin. O'rta qilayman, o'rta turibdi. Endi bunga rang beramiz. Bironta o'zlaring xohlagan ranglaringni beringlar. Bu hech qanday nima emas. Men просто namni sifatida ko'rsatyapman. Bunga ham rang beramiz bitta. Shunga mos rangni berib qo'yaman men. Bu общий nima qilyapman. Mana rang beramiz. Bunga ham berdik mana. Endi pastdagilarni yaqinlashtiramiz-da. Namni sal ko'tarib, buni sal pastga tushiramiz. Endi qaranglar. Mana bu joy ko'rgan bo'lsangiz faqatgina bosh harflari katta moslangan. Buni borku belgilab olamiz-da. Maytga kirib faqatgina bosh harfini katta qilib qo'yamiz. Mana. Endi buni ham xuddi belgilab olamiz-da. Mana shunday bosh harflarini katta qilib qo'yamiz. Faqatgina bosh harfini katta qilamiz. Mana buni yaqinlashtirib olibman. Buni ham katta qilishimiz kerak ekan. Buni ham katta qilsak bo'ladi. Boyagina qilsak ham bo'ladi, mana bunday qilib qilsak ham bo'ladi. Kim qanday xohlasa shunday qilsin. Buni esa hammasini katta qilamiz lekin. Buni hammasini katta qilamiz. Buni bunday qilib oldik. Emchini ham katta qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Xuddi shunday bo'ldi. Endi pastga o'tamiz-da. Mana bunga bunday qilib mana o'zini olaylik bo'lmasa. O'zini olamiz. Buni hammasini belgilab, hammasini katta qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Katta qilib bo'ldi. Faqat bunga bu kerak emas ekan. Maytga bitta narsa yozib qo'yamiz. Boyovut 2023. 2023 qo'yaylik mana. 2023. Va buni belgilab qalinlik berib qo'yamiz. Bo'ldi. Xuddi shunga o'xshash tayyorladik. Buni o'zlaring moslab olasizlar. Men sizlarga просто tushunarli bo'lsin deb qisman ko'rsatib ketdim. Sizlar ham xuddi shunday tayyorlasanglar bo'ladi.